10 yildan ortiq Street 77 brendini qurdingiz. 22tadan ko'p filiali bo'lgan o'sha vaqtda, mani bilishim bo'yicha. Shu 20taga yaqinda. Va chiqib ketdingiz hammasini tashlab. Qanaqa xayrlashdingizlar? Qo'l tashlashibmi yoki janjal to'polon bilanmi? Neytral desa bo'ladi. Qanaqadir do'stona ham bo'lmadi bu narsa и dushmanlik ham bo'lmadi. Neytral holatda gaplashib, kelishib. Qachon oxirgi marta ular bilan gaplashdingiz? Ular bilan gaplashganimga bir yildan ortiq bo'ldi, shu ketganimdan oldin. Ketishingizdan oldin gaplashdingiz, o'shandan keyin Undan keyin gaplashdingiz. Undan keyin gaplashmadim. Qachon oxirgi marta Street 77 yoki Vogue'ga kirdingiz? Ketganimdan keyin kirmadim, vaqtim bo'lmadi. Yo'q, buni unaqa demay qo'ying. Nimaga kirmadingiz? Nimaga kirmadim? Chunki birinchidan, man уже fast food yemayman. O'shaning uchun ehtiyoj ham bo'lmadi bu narsaga.